Assalomu alaykum, azizlar, sizlar bilan сварщик номер 1. Bugungi kunda dolzarb bo'lgan masala. Aka, apparat oldim, ishlata olmayapman, videolaringizni ko'rib o'rganib oldim svarka qilishni, deb qo'ng'iroq qilayotgan odamlarga bu juda katta xato. Jigarlar, masofada o'rganib bo'lganda biz shuncha apparatni olib bekorga shuncha pul расход qilmasdik. Onlayn o'rgatardik, kichkinagina ofisda o'tirib olib, bir ikkita kompyuterlar qo'yib olib, onlayn o'rgatardik. Shuncha расход qilmasdik, joylar arendaga olmasdik, tokka лишний pul и o'zimizni harakatlarimiz ertalabdan kechgacha shu yerda. Undan ko'ra onlayn o'rgatganimiz yaxshi emasmidi? Jigarlar, bu xato narsa, bu xato fikr. Hozir apparat olaman, o'zim o'rganib olaman. Yo'q, o'zingiz o'rganib olganingizda hamma аргонщик bo'lib ketardi. Apparat olib kuyib qolmang. Birinchi o'rganing, keyin apparat oling. Agar o'sha apparat olib qo'ygan bo'lsangiz, apparatingizni olib keling deb zarur o'quv markazimizda настройка qilamiz, ishlashni o'rgatamiz o'z apparatingiz bilan. Joningiz sog' bo'lsin. Siz uchun сварщик номер 1 o'quv markazimizda kutib qolamiz. Onlayn o'rgansa bo'ladimi degan fikrni esingizdan chiqarib tashlang, jigar. Joningiz sog' bo'lsin.